O'zgidromet markazi 13-dan 15 sentyabr kunlariga ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir donlik tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan sonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, respublikamizning barcha viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol shartdan 9-14 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 10-15 daraja, kunduzi 20-25 darajaga pastlaydi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.